Unaqa demoqchi emasdim. Tanidingmi odamlarni? Ha. Xuddi o'zi. Eshrefning odamlari. Sen meni qanaqa ishga aralashtirding o'zi? Do'stim, orqangda kimsan Kadir ota bor. Sen qo'rqma. Menga ishon. Yana kelishsa-chi? Men hozir o'zimizni yigitlarni yuboraman. Senga yordam berishadi. Menga qara. Omonatlar yetib keldimi? Keldi. Aytganingdek tarqatamiz tekinga. Bu ish muhim. Yoqish kerak. Odamlar unga muhtoj bo'lish kerak. Quloqdan quloqqa yoyilish kerak. To'g'risi men bilmadim. Aytganimni qilgan emas. Bu odam nega bunchalik senga o'ralashib qoldi? Bu savolni men ham o'zimga beryapman, lekin javob topolmayapman. Menga bu holat hech ham yoqmayapti. Balki aytganidek menda biror qobiliyatni ko'rgandir. Ha, u holda men uni ko'zlarini o'yaman. Balki ovozim unga juda ham yoqqandir. U holda quloqlariga qo'rg'oshin quyaman. Agar sizga serialimiz yoqqan bo'lsa, uni davomini yangi TV ilovasida tomosha qiling. Biroz vaqt ko'risha olmaymiz. Eng so'nggi tarjima filmlar faqat Qo'lidan hech nima kelmaydi. Men shartnomani imzolab bo'ldim. O'z tarafimni tanlab bo'ldim demoqchisan-a? Meni tarafim sensan, lekin sen meni tushunmayapsan. Podshoh farmoni emas-ku bu, oddiy bir shartnoma bo'lsa. Jarima bor. Men to'layman uni. To'laysanmi? Mayli. Sendan bir narsa so'rayman, ammo yolg'on gapirmaysan. Va'da bera olmayman. Doim xohlaganing shu edi, ha? Orzuying. Bir kun kelib qo'shiqchi bo'lish, kliplar olish. 5 yoshimdan beri eng katta orzuim edi. Uyda sahna yasardim, Afra meni eng katta muxlisim bo'lardi. Shunaqa zarli ko'ylaklar, klassik taroqdan mikrofon yasardik. Unda shunday qil. Shu ishni qil. Quloq sol, men doim seni yoningdaman. Orzularingni amalga oshir, xo'pmi? Shartnomada aytilganlarni qilamiz deyapsan, ya'ni unda ko'risha olmaymiz. Balki biroz muddatga. Biz bunga chiday olamizmi? Chidashga majburmiz, agar yo'l shu bo'lsa. Men sensiz bo'lishni istamayman, Eshref. Quloq sol, bu holatdan men ham noroziman, Nisan. Balki biror yechim toparmiz. O'z yo'lingdan ketmaysan. Men doim yoningdaman. Qachon ehtiyojing bo'lsa. Har nafasimda senga ehtiyojim bor, Eshref. U holda bir muddat nafas olmaymiz. Ishonching komilmi? Nisan, seni orzularingdan to'suvchi to'siq bo'lishni istamayman. To'siq emassan, orzularimda sen ham borsan. Iloji yo'q. Men faqatgina yomon tush bo'laman senga. Ikkalasi bir vaqtda bo'lmas ekan. Tishimizni tishimizga bosamiz. Keyin nima bo'lishini ko'ramiz. Buni men uchun qilganingni bilaman. Va buni qadrlayman ham.
Dunyo shubhasiz sevishganlar uchun bir imtihon yeridir. O'sha kunlarda Eshref og'a bilan Nisan har kun sinovdan o'tishga majbur edi. Ikkalasi ham bir-biri uchun o'zini qurbon qilayotgandi. Albatta, masala bir parcha qog'oz emasdi. Eshref og'am o'zini Nisanning oldida aybdor his qilardi. Bu o'z dunyosidagi qiz, singlisini yo'qotgan qiz. Endi Eshref og'am uchun o'zidan voz kechayotgandi. Eshref og'a bunday yukni ko'tara olmasdi. U o'zining yakuni qanaqa bo'lishini ancha oldindan bilar edi. Nisanni ham shunday hayotga sherik qilishni istamadi. Ammo undan ham voz kecha olmasdi. Mostbet bilan g'alaba qozoning. Qanday hujum? Bu fantastika! Bu g'alaba! Gol! Ajoyib, ajoyib gol! Aql bovar qilmas ehtiroslar, aql bovar qilmas xursandchilik. Mostbet har qanday yutuqni to'laydi. Salom. Xush kelibsan. Xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Xush kelibsan, Jiren. Rahmat. Xo'sh, qalay? Hayajonlanyapsanmi? Biroz. Bugun orzularing amalga oshyapti. Qara, bu yerdagi hamma sen uchun kelgan. Kel, seni bir kishi bilan tanishtirishim kerak. Rejissyorimiz Tunjay Bey. U o'z ishining haqiqiy ustasi. Shou biznesdagi barcha yulduzlarning kliplarini olgan. Menimcha tanishgandik. Ha, to'g'ri, tanishgandingiz. Qayta tanishganimdan xursandman. Siz xoreografiya uchun tayyorlaning. Unchalik qiyin ish emas. Bugun faqatgina liboslar bilan sinov qilib ko'ramiz. Siz qanaqa konseptni tushunyapsiz, janob? Meni hech qanday fikrim yo'q. Xotirjam bo'l. Seni yulduzlik qobiliyatingni ko'rsatamiz. Qara, bu Furkan. Klipda seni partnyoring bo'ladi. Raqs jamoang ham tayyor. Yo'q, Jiren, men bunday ish qila olmayman. Nimalar deyapsan, Nisan? Tushunmadim. Imkonim yo'q. Qani do'stlar, tezroq bo'ling. Qani tezroq. Mana Nisan. To'g'ri qaror qabul qilganingda bugun yana tushunasan. Qani unda ishingga omad. Omad? Rahmat. Kel, biz biroz tashqariga chiqaylik. Nega xafasan? Men buni qanday qilaman, Jiren? Bema'ni gaplar gapirma, Nisan. Axir sen shu orzu bilan yashading-ku. Axir shuni xohlamaganmiding? Xohladim. Xo'sh, Men Eshrefsiz qanday qilaman? Nisan, sen shartnomani imzolading, bo'ldi. Eshref endi yo'q. Shu on haqida o'yla. Nima bo'lsa bo'lsin, lekin men bu ishni qila olmayman. Nisan xonim, liboslar tanlovi uchun bu yerga. Yura qol. Och. Eshref, Gaplashib olishimiz kerak. avvalroq bilganimda nimadir tayyorlab qo'yardim. Sen uchun kelmadim. Ko'p qolmayman. Xo'p, nima uchun kelding? Muammo nimada? Kadrni sherigi, uni topishim kerak. Men surishtirdim, lekin hech narsa topilmadi. Men bir nimalar topdim. Ipni uchini olib, hammasini topaman. Tushuntiribroq gapir. Sedef meni qo'limda. Sen ham uni taniysan. Gapirdimi? Yo'q. Og'ir jarohatlangan. Hali gapirtira olmadik. Xo'sh, mendan nima istaysan? Tushunishim bo'yicha, kadr bilan o'rtangizda nimadir bor. Unaqa narsa yo'q. Chiqdim. Seni yoqtirmayman, ammo yolg'on gapirganingni sezaman.
Sen ham bu ishni ichidamisan? Kadr bilan bir bo'lib, meni olmoqchimisiz? Men senga aslo bunday ish qilmayman. Agar meni sotadigan bo'lsang, oqibatlari juda ham yomon bo'ladi. Men sen dushman bo'lishni xohlaydigan turdagi odam emasman. Eshrifdek. Meni dushman qilishing yaxshi emas. Yaxshi. Eng so'nggi tarjima filmlar faqatgina asmedia.net saytida. Juda qiziq. Sening menga ajratadigan vaqting ham bormi, Chig'dem xonim? Qo'ng'iroq qilsa gapirmaysan, iltimos qilyapmiz, qabul qilmaysan. Kadir, hozir sening nolishlaringni eshitadigan ahvolda emasman. Tinchlikmi? Ovozing boshqacha eshitilyapti. Shunday, asabim buzildi. Eshrif kelganda. Arang o'zimni qutqardim. Qiziq. Eshrif nima xohlayapti sendan? Sen bilan oramizda nimadir borligini sezib qopti. Nima ekan sen bilan oramizdagi? Hamkorlik bo'yicha. Qancha ma'lumot biladi? Unisini men bilmayman. Lekin menga tahdid qildi. Sal qolsa meni bo'g'moqchi bo'ldi. Voh! Eshrifning ishini qarang. Ayolga ham qo'l ko'taradimi? Shunday. Birinchisi bo'lardim oz qolsa. Necha marta aytdik, noto'g'ri odamni sevgansan deb. Senga Eshrifdan yaxshilik bo'lmaydi. To'g'ri aytgan ekansan. Lekin meni xafa qilganni men ham tinch qo'ymayman. Xafa qilaman. Eshrifga aloqador muhim narsa bilishni istaysanmi? Qani aytchi, nima deyishingga juda qiziqdim. Yo'q. Hozir emas, ko'rishganda aytaman. Mayli, ofisimga kel. U yerga bora olmayman, kimdir ko'rishi mumkin. Yashirincha ko'rishganimizda nima bo'ldi? Prokuror onang baribir topdi. Meni uyim xavfsiz, xavotir olma, men hal qilaman. Bo'pti unda. Boraman. Mostbet O'zbekistonning eng ishonchli bukmeykerlik kompaniyasi. Hoziroq ro'yxatdan o'tib, 3 million so'mga ega bo'ling. Chig'dem Eshrifdan yuz o'girgan bo'lsa, demak vaziyat o'zgaradi. Rosti og'a nima qilsa qilsin, bu ayol politsiya xodimi. Bu yerga chaqirma. Boshimizga balo bo'lmasin. Sen odamlarni ketkazib yubor. Chig'demni yonimizga olish Eshrifning yakuni degani. Men aytadiganimni aytdim. Keyin aytmading dema og'a. Albatta yana o'zing bilasan. Helal ettim, benden aldın her şeyi. Seni ben azat ettim, gözümden düşürür gibi. Kırdığın yeri acıtmadan, gidiyorum seni yormadan. O tövbeler dilini bulmadan, şunu bir anlasan. Ah yar, zaman siler bu izleri azar azar. To'xtang. Bugunga shu yetadi. Ertadan asosiy kadrlarni olamiz. Hammaga rahmat. Xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Yopinchiq kerak emas, rahmat. Barakalla Nisan, juda ham ajoyib chiqding. Lekin anavi bola juda yaqin kelibdi menga. Nima? Juda yaqin raqsga tushdi. Men o'zimni noqulay his qildim. Bunaqa holatni xohlamayman. Nisan, bunga sen ish sifatida qara. U aktyor. Klip uchun hissiy tayyor bo'lish kerak. Mayli aktyor bo'lish mumkin, lekin bunaqa tuyg'ularni xohlamayman. O'zimni noqulay his qilyapman, Jiran. Sen ochiqroq gapirchi. Nimadan qo'rqyapsan o'zi?
Go'yo Eshraf meni qayerdandir kuzatayotgandek his qilyapman. Demak, shu darajada aqldan ozibsan. Bo'pti, iltimos ketaylik, men juda ham siqilib ketdim. Qara, bu yaxshi. Buni oldindan chiqaramiz. O'ylagan narsam uchunmi? Albatta, Eshrifning ham oldidan chiqadi. Hammasi ko'z oldida sodir bo'ladi. Asta-sekinlik bilan azoblanadi. Ammo hech narsa qila olmaydi. Bularni senga yuboryapman. Bo'ldi, o'zim hal qilaman. Bolalar, sizga nima bo'ldi? Odatda hayvondek tashlanardingiz ovqatga. Orzularimiz bo'g'zimizda qoldi. Tomog'imizdan hech narsa o'tmayapti, Hafizona. Qayerda qoldi bu Eshraf, ha? Borib tag'in Dincharni otib tashlagan bo'lmasin. Undan buni kutsa bo'ladi. Politsiyadaligida ham g'azabidan tushmagandi. Irmak, bu Dinsherniga shikoyatini qaytarib olibdi. Biror ma'lumoting bormi? Menimcha Nisan bilan aloqador shekilli. Dinchar bey bilan shartnoma imzolabdi. Asilmedia.net taqdim etadi. Farruh, Ha, bu Irmak mendan xafami? yo'q og'a, menimcha unday emas. Xo'sh, Nega sendan xafa bo'lsin? Irmak, Gonja meni so'radimi? So'ramadi. Umumanmi? Ya'ni orada bir gapirdi. Aytilmagan haqoratlar bilan birgalikda. Lekin men quloqlarimni yopib turdim. Yaxshi. Haqorat qilgan bo'lsa yaxshi. Demak, mendan voz kecha olibdi. Unutibdi meni, ajoyib. Unda men ham istaganimni qilishim mumkin. Demak, endi boshim ochiq. Istaganimni qila olaman, to'g'rimi? Chunki bo'ydoqman. Hoy, nimadir desangizchi, birlik va hamjihatlikka eng ko'p muhtoj bo'lgan shu paytda sizdan yordam kutyapman. Gapirsangizchi. Oha! Og'anga gaping shumi seni? Ey xudo, bu nimasi? Eshraf buni ko'rmasligi kerak. Nima bo'ldi? Voy. Voy. Eshraf buni ko'rsa bormi, qon to'kiladi. Nima u? Tayyormisiz? tavba, tavba. To'xtang, unday demang. Teskari tarafdan suratga olingan, klip olinayotgan sahna bu. Og'ayni, qanaqa teskari taraf? Mana teskarisi. Ahmoqona harakatlar qilmang. Voy, teskarisi, o'ngga, chapi, qaysi tarafda qanday olinganini farqi yo'q. Eshraf tek kechirmaydi. Eshraf kelyapti. Ol shuni, sezdirmang, hamma o'zini odatdagidek tutsin. Og'a, iltimos gapirmang. Bo'ldi, jam. Eshraf, xush kelibsan. Xush kelibsan, birodarim. Nimadir bo'ldimi? Yo'q, seni kutayotgandik, kech keldik. Sho'rvani kutyapmiz. Sho'rva kelsa hammamiz birga yeymiz dedik. Mana hozir. Qana? Hammasi yaxshimi, birodarim? Qachon hammasi yaxshi bo'lgan, Muslim? To'g'ri aytasan, to'g'ri. Nimalar qilding sen bugun? Asabiylashib birortani otib tashlamading ish qilib? Otishim kerakmidi? Yo'q, nega kerak bo'lsa, nega otishing kerak? Bu mavzu qayerdan keldi o'zi? Tavba qildim. Odamga o'xshab ovqat yeylik. Kech kelding, shuning uchun menimcha. Shunga so'radim. Ha, bir ishim bor edi, uni hal qildim. Yaxshi bo'pti. Politsiyadan chiqib Nisan bilan ko'rishdingmi? Uyiga bordim. Gaplashdik. Ya'ni vaziyatdan xabaring bor. Qaysi vaziyat? Vaziyat. Mendan biror narsa yashiryapsizmi? Telefoning jinglayapti. Javob berishim kerak. Gapir. Ha? Ajoyib. Bo'pti, o'chir. Beylar, qani turinglar, biz kutayotgan odam ketdi. Yigitlarimizga bosqin boshlabdi, ayniqsa yoshlarga. Qani, bo'la qoling. Men ham boraman. Yo'q, Eshraf, sen nima qilasan? Sen o'tir, biz hal qilib kelamiz. Qadrni hamkorlik qilayotgan odamini ham toparmiz balki. Ketdik. Xo'p, yaxshi unda. Sizlarga yoqimli ishtaha. Qo'lingiz dard ko'rmasin, ona.
Serial davomini hoziroq Yangi TV ilovasida tomosha qiling. Eshrefdan qachongacha buni yashira olamiz? Yashira olmaymiz. Baribir xabar topadi-ku. Doim bir muammo bor. Hallo. Men keldim. Orqa tarafdaman. Aytganingdek bu yerda bir eshik bor ekan. Ha, o'sha eshikni och. Zinadan pastga tush, men seni kutib olaman. Xush kelibsan. Necha yillardan beri bu uyga kirib chiqaman. Bunaqa yo'l borligini birinchi marta ko'rishim. Yana qanday sirlar bor bu uyda? Kech tushganda senga ko'rsataman. Mayli. Tinchlikmi? Men ketgandan keyin mehmoning bormidi? Yo'q. Buni sen uchun tayyorladim. Shart emasdi. Shunaqasi bo'lishi mumkinmi? Sen maxsus mehmonimsan. Kimsan, politsiya xodimini mehmon qilyapmiz. O'zi bo'ladimi? Yolg'iz bo'lamiz, xavotir olma. Kel, o'tir. Raki ichamizmi? Yo'q, men ichmayman. Menga sherik bo'l. Meni xafa qilma. Mayli, ichaman unda. Kayfiyating juda tushkun. Eshref sabablimi? Shunaqa. Bu odam yaxshigina aqldan ozdi. O'zicha men bilan raqobatlashyapti. Qanaqa raqobat? Ismimizni eshitib qabul qila olmabdi shekilli. Mayli, qo'yaver. Qani, urushtiraylik. Sen uchun. Boshqa Eshref demasang kerak endi. Yo'q. Eshref men uchun o'ldi. Hech qanday himoyasi yo'q endi. Ha, bu gaping juda ajoyib chiqdi. Ya'ni gap kelganda aytdim. Tushundim. Endi sen bilan yangi sahifa ochishimiz mumkin. Yuklarimizdan qutulib albatta. Biz sen bilan birga juda kuchli bo'lamiz, hamkor. Hamkor? Hamkorlaring bor edi shekilli? Bor, lekin qarorsiz bir odam. Xohishlari kech tugamaydi. Uni ko'p vaqt qolmagan bo'lishi mumkin. Eshref uni tamom qiladi. Taxminimcha, undan keyin seni. Ya'ni albatta, agar bir himoyaching bo'lmasa. Eshrefga aloqador muhim bir gap aytmoqchi eding. Shunga aloqadormidi? Aynan shu mavzuga aloqador. Eshref seni hamkorliging kimligini topish arafasida. Bir odamni ushlabdi, davolatayotgan ekan. Hushiga kelganda hamma narsani aniqlaydi. Qayerda ekanligini ham hammadan sir saqlayapti. Lekin men qayerda ekanini bilaman. Nima demoqchisan? Qayerda ushlab turgan ekan odamni? Hidir degan bir odam bor. Ana o'sha Eshrefga yordam beryapti. Taniyman. Uning qaysidir uylaridan birida. Buni sen o'zing bilib oldingmi yoki Eshref aytdimi? Eshref bunday narsalarni aytmaydi, bilasan. Men u ketgandan keyin biroz surishtirdim. Kamera yozuvlarini ham ko'rib chiqdim. Kartalga borib kelayotgan ekan. Hidirning ishorasi bilan mos keldi. Shundaymi? Qani menga aytchi. Bu ma'lumotlar senga foyda beradimi o'zi? Eshref jazolanishini istayman.
uni doim to'xtatadigan kimdir bo'lishini istayman. Ruxsating bilan men bir qo'limni yuvib kelay. Sen biron nima yeb tur. Alo, Xayrli oqshom, birodar. biror gaping bormi? Yaxshi xabaring bo'lmasa meni vaqtimda olma. Ertayu kech menga duo qilish o'rniga aytayotgan gapingni qara, lekin o'rganasan. Sen ham to'g'ri gapirishni o'rganasan. Nima demoqchi bo'lsang gapir, Kadir. Nima bo'ldi? Yangilik bormi? So'rayotgan eding. Seni bir odaming bor edi. Kim edi? Davolanayotgan emishmi, bemor emishmi? Xo'sh, topdingizmi? Qayerdaligini topdim desam bo'ladi. Qayerda ekan? Kartal taraflarda. Xidirning makonlaridan birida ushlab turilgan ekan. Aniq ma'lumotni tekshirdingizmi? Xuddi shunday. Eshref bilan shaxsiy adovati bor biridan eshitdim. Tushundim. Sen bilan ishlamaganimda Eshrefni senga qoldirmasdim. O'zim hal qilardim-u. Mayli. Seda, tez bu yoqqa kel. Nima bo'ldi? Nega vahima qilyapsan? Otamning yo'qolgan soati bor edi. Biror joydan topdingmi? Yo'q. Lekin shunga shunchalik vahima qilish kerakmi? Yo'q. Bir ma'lumotni tekshirib ko'rish kerak. Bu Eshrefning yonidagi odam Xidir. Uni Kartaldagi makonlarni bir tekshiring. Meni chaqirgan joyiga o'xshayapti. Bizni odam o'sha yerdami? Hali ham Eshrefni qo'ldami? Katta ehtimol bilan ha. Boring. Tekshir. O'lik yoki tirik holda menga uni olib keling. U Eshrefda bo'lgan muddatda Eshref menga bir qadam yaqinlashadi. Bo'ldi, qidirishni boshladim. Mostbet orqali pullaringizni ishonchli ko'paytiring. Hoziroq ro'yxatdan o'ting va 3 million so'm bonusga ega Hozir emas, Eshref. Meni topishingga yo'l qo'ymayman. O'yin oxirigacha davom etadi. Xotirjam bo'l. Ertalabgacha hal qilamiz. Aytgancha, sen bugun hech telefoningni qo'lingga oldingmi? Yo'q, nima bo'ldi? Ajoyib. Eshref biroz bu bilan o'ralashsin. Eshref buni aniq ko'rish kerak edi. Albatta. Tinchlikmi, Eshref? Ko'zing faqat telefonda. Biror masala bormi? Bir xabarni kutayotgandim. Ha, yaxshi unda. Aytmoqchi, haligi telefonga ko'p qaraganda nurlari ko'zga zarar deyishadi-ku, shunday emasmi, professor? Ilmiy haqiqat bu, to'g'ri aytayapti. Albatta ilmiy. Shaytonning ijodi o'zi bu. Olib ot axlatga. Sizga nima bo'lyapti? Uyda ham g'alati edingiz, biror gap bormi, ha? Yo'q. Yo'q, hech narsa yo'q. Bo'pti. Yaxshi unda. Saliha, senga yoqdimi? Film aslmedia.net saytdan yuklab oling. Borganda boshlig'ingni chaqir. Boshliq yo'q. Borib boshlig'ingni chaqir dedim. Sizlar eshikka qarab turing.